Tong ham otibdi, bu narsani olamiz. Va yangidan, voy, bu yangi qo'shnimi? Ye, uyni qarang, e. Ye, hammaga assalomu alaykum bolalar, sizlar bilan Felix va Alo, kim bor? Eshikni och. E, o'zim ochmasam. I? Alo, kim bu? Kim bu? E kimsan? Asa- Бомж, yo'qol. Ey, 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 ey. Ket. E, boysanmi sen? E ket dedim men senga. Xo'p, Бомж. xo'p, xo'p, xo'p. Ye, bola bitta kelib olgan бомж deyapti. Бомж emasman men. Бомж san sen. Yo'q. E, мусорка dan, мусор dan shisha bor ekan. Ko'ramiz a shisha. E, shisha bor ekan uchtasi. E, juda ham yaxshi. Va ketdik. O, yana mana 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 shishalar. Oh, shisha ko'p, shisha ko'p bugun. E, yangitdan bir bittasi kelib olgan, бомж ketyapti. Men бомж emasman men. 9 ta bor shisha berib qaytamiz va pulni olamiz. Yangitdan magazin ochiladi deb aytganda qayerda borib bo'lish kerak. E, qani, sizga shisha olib keldim. Tush, tush, tush. Hop, mana, mana shisha, 9 ta shisha. Hammasini qo'yib ketaman va pulga 9 ta bo'lsa bolaman, yangi hisob qo'shib keldim. Men meni haydab yubordim Nargiz. 18 ta olishimiz kerak bizlar. Yana ikkitasi qolib qo'ygan. Tush. Tush. Oh, o'ldirib oldim. Yana ikkitasini olamiz. 18 ta bo'ldi. Va yangita magazin ochiladi deb aytganda borib ko'ramiz. I, mana. I, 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 boy yangi qishloq. Naryoqda mer quvib yubordi mani. I, bu kim o'zi? Kim edi bu? Va ha, mana shu chiqar magazin. I, ichida odam yo'q, telefonlar bor ekan. Ye. Ye, telefonlar bor ekan, nechta turadi? I, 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 i. Bu senikimi? Kechir, kechir. Boy, boy, to'xta, boy. E chiq e. Sening magaziningmi? Senikimi? Urloqchi. Yo'q, yo'q. Yo'qmisan? Yo'q, yo'q, yo'q. Senikimi magazin? Ha, ha, meniki. Sotib olmoqchiman. Telefon magazini bor. Puling bormi o'zi? Ha, ha, necha ming turadi? Yur. Necha ming turadi? Necha ming turadi deyapman. 30 izmir turadi o'zi. Bittasimi? Ha, ha. Yo'q, unda oz pulni olib kelib, bolalar yangi telefon olamiz. Uyda pul ham bor edi. Tez pulni olib kelamiz, pulni olib kelamiz. Qani, qani, qani. Yo'q, 30 izmutga bu juda ham yaxshi. Qani uyga kiramiz, kiramiz, tezroq bo'l. Mana pulni borini olamiz va ovqat olamiz. Yo'q, yo'q. Qona chapdi. Boramiz, boyning uyiga borib kelamiz. Bu boyning uyi qarang, juda ham zo'r. Va 30 ta izmutga bu juda ham arzon. Qani, qani magazinga kirchi. Keldingmi sen, izlab chiquvdim. Ha, men pul telefon olmoqchiman magazindan. Qaysisini olasan? Har turli telefonlarimiz bor bizda. Mana buni olaman, mana buni. Hop, mayli. Olamiz. Ye, telefon, o, pulni tashlab ketaman hozir. Mana 30 tasini solaman hozir. Mana 26 ta va bo'ldi, 30 ta izimni soldim. Ketdim. Oh, telefon, yangi telefon bo'ldi. Yangi telefon juda ham zo'r. Mana uyning tepasiga chiqib ketdi. Ah, non yeb olamiz a. E, urmay. Boy, pul bering, boy. Pul bering. Pul yo'q senga. Pul bering. Pul bering, telefon beraman. E, boy, mening qayerga boryapsan? Mening uyga ketgan yo'qmi bu? Yo'q. E, ket bor. Mening uyga kelyapsan. Emi o'zim yuribman, o'zim. Lan topolmaysan sen hali. Yog'och kerak menga, yog'och. Daraxtni. Daraxt kerakmi? Yo'q, telefon. Bularni juda YouTube'ga kiramiz va Felix Mine deb yozamiz va Felix Mine kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar bolalar. Yo'q, telefon juda ham zo'r. Cho'ta связь ishlamayapti. Va mana bu yerda связь yaxshi ishlayapti. YouTube'ni ko'ramiz. Bola, bizga yana butilka kerak, shisha. Va bizlarda va mana mana мусорка bor ekan, мусорка. Og'zini ochamiz va Yomg'ir yog'ib ketdi. Eh, qani boy kelyaptimi? Voy. Uchtasini topdim, manga baribir, man sutim ho'l bo'lsa-da qo'l bo'lmaydi. Yapaloq, chapaloq. Vo, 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 uchta burilka topdik ichidan. Qo'l bo'ldi. Merda ish so'ragandim, oldingi aytgani bu. Qani bu yerga uchtasini tashlab ketamiz va 1 2 3 4 5 6 va bo'ldi, 8 ta izumrud bo'ldi. Va telefonga qo'l bo'lib qoladi. Bizga Merni uyiga borib kelish kerak. Merni uyiga borib kelamiz. Menga izumrud kerak. Va Merni uyi ham mana. As kim ekan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ish kerak edi. Ishmi? Ish bor. Ortalarda toza chiqdi, dalalarda. Xo'p, yomg'ir yog'yapti, menga baribir. I, qo'y magazinda yo'qmi? I, Magazin yopildi. Ertaga yopildimi? ochamiz. Ha, bo'ldi bola. Biza qani bularni ishlab olamiz va sindirib do'stlarni qo'yib. Nima? Man jonim ketyapti. Qani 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 uchtasi ketib qoldi va bizga ovqat kerak, ovqatni ishlab olamiz. Va bittasi va ekib ketamiz. Va hech qaysi hali o'sgani yo'q, ketamiz unda. Yo'q, chiqish kerak va uyga borish kerak. Birinchi boyning uyiga uliqqa tushyapmikan? Boyning qani boyning uyiga kiramiz. Va boy Izumruddan Oh. qilich yasasa bo'lmaydimi? Ha, boy ko'rib qoldi. Ey, kechiring, kechiring, urmang, urmang, o'lib qolaman, o'lib qolaman. Yarimta jon qoldi, yarimta jon qoldi. Ha, yarimta jon qoldi. Kirma ikkilamchi. Xo'p, xo'p. Ey, So'rab ko'r, so'rab bolalar, tushundingmi? o'lib qolay deyapman, yordamlashinglar. Bu yoqqa kel. O'lib qolamiz. O'lib qolamiz. Xo'p, xo'p. Bo'ldi, urma, urma, urmasang. Bunaqa qilib kelmay. O'q to'rttasi va mana bu yerga ekib qo'yamiz. I, nima bo'ldi? Mana bu yerga 1, 2, 3 va o'q mana mana. Uyga kiramiz, eshikni yopish kerak edi. Bittadan yasab olamiz. Va mana mana yoq telefonni olamiz va pul ham kam qoldi. Uyda YouTube ko'rib yotamiz Felix Mayne videolarini. Va bizlar shu bilan videoni tugatamiz. Давайте, bolalar.